Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. بقرة سورة 267 آيات. أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون وَلَسْتُمْ بِأَخِذِيهِ إِلَّا أَنْ تُغْمِضُوا فِيهِ وَاَعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ غَن۪يٌ حَم۪يدٌ. Ey iman keltirgen kişiler, kesb kılgen nesnelerinizin tayyiplerden ve biz sizlerge yerden çıkarıp bergen nesnelerden infak kılıyorlar. Onun içinden habisini, buzuğunu kastımıyorlar. İnfak kılışlarınız için. Ve halen ki uzlarınız onu alucu yemezsiler. Lekin unda ko'z yumib olishlaringiz mumkin. Ya'ni beparvolik qilib, pastga urib olishlaringiz mumkin. Alloh taolaning boyligi va maqtaluvchi ekanligini bilib qo'yinglar. Suyuti aytayaptilarki, ya ayyuhallazina amanu anfiqu ay zakku. Ey iymon keltirganlar, infoq qilinglar, ya'ni zakot beringlar. Min tayyibati, yani ciyadi, ma kasabtu min al-mal, mallardan bo'lgan, kasb qilgan narsalaringizni tayyiblardan, yaxshilaridan. Va min tayyibati ma akhrajna lakum min al-ardi va min al-hububi va simari. Yerdan sizlarga chiqargan narsalarimizni tayyiblardan ifoq qilinglar. Yerdan chiqqan narsalar hubub, donlar va simar, hosillardir, mevalardir. Vala tayammamu taqsidu va qasd qilinglar al-xabisa radi'a yomonini, buzug'ini, minhu ayal mazkur, o'shaning infoq qilingan narsalar ichidan. Infoq qilmoqchi bo'lgan narsalar ichidan yomonini qasd qilinglar. Tunfiqunahu fi zakati. Ya'ni shuni zakotda infoq qilasizlar, lekin infoq qilishlik uchun. Halu min domiri tayammamu. Tayammamu degan fe'lning zamiridan hal bo'lyapti. Unga ko'ra infoq qilinadigan narsalarning ichidan habisini, buzug'ini, yomonni qasd qilmanglar. Uni infoq qiladigan holatlaringizda. Va lastum bi akhizihi va vaholanki o'zlaringiz uni oluvchi emassizlar. Ay al-habisa la a'taytumuhu fi huquqikum. Ya'ni agar uni bersalaringiz, o'zlaringiz haqlaringizda olmaysizlar uni. Ya'ni berasizlar u qaytib olmaysizlar. Illa an tughmidu fihi. Lekin unda yuz o'girishlaringiz mustasno. Ya'ni yuz o'girib turib, ko'z yumib turib olishlaringiz mumkin. Bitta sahuli, mana beparvolik qilib va g'addil basari va ko'zni berkitib. Fa kayfa tu'aduna minhu haqqallohi. Qanday qilib o'zlaringiz yoqtirmaydigan, olmaydigan narsa bilan Allohning haqqini ado qilasizlar. Va alamu annalloha g'aniyun an nafaqatikum. Alloh taolaning nafaqalaringizdan boyligi behojatligini bilib qo'yinglar. Hamidun mahmudun ala kulli halin, va har qanday holatda mahmudligi, maqtaluvchiligini bilib qo'yinglar. Alloh subhanahu va taolo mana endi buyruq qilyapti. Avvalo eng go'zal xitob bilan xitob qilyapti. Ya ayyuhallazina amanu, ey iymon keltirgan kishilar deb. Alloh taolaning bu xitobi mu'minlar uchun nihoyatda buyuk ne'matdir. Alloh taolo sizga xitob qilyapti. Sizga gapiryapti. Anfiqu, infoq qilinglar deyapti. Mollaringizni chiqarib beringlar deyapti. Infoqqa buyuryapti, qarang. Qachon buyurdi? Shuncha targ'iblardan keyin, shuncha misollar keltirishlikdan keyin. Yaxshi tarafini zikr qilib, yomon tarafini zikr qilib va vahdoniyat, Allohning qudrati, juda ko'p misollar, dalillar, oyatlardan keyin infoqqa buyuryapti. To'g'ridan to'g'ri buyurmayapti. Shuning uchun mu'min kishi qalbida zarra qadar iymoni bo'lgan odam endi bu buyruqni zoya qilishligi mumkin emas. Albatta bu buyruqlarga labbayk deyishlik kerak.
tayyor bo'lishlik kerak. Alloh qanday buyruq bersa, hammasiga hozir bo'lishlik kerak. Darrov itoat qilishlik kerak, bo'yinsunishlik kerak. Alloh taolo infoqqa buyuryapti. Butun mol-u jonimiz Allohning yo'lida fido bo'lishlik kerak. Bu infoq nima to'g'risida? Ba'zilar aytadiki, zakot to'g'risida deydi. Ba'zilar nafli sadaqalar deydi. Ba'zilar aytadiki, ikkalasini ham o'zining ichiga oladi deydi. Umumiy bo'lgani yaxshi, chunki oyatda mana umumiy bo'lib kelyapti. Anfiqu deyapti Alloh taolo, infoq qilinglar deyapti. Shuning uchun zakotni ham o'zining ichiga oladi va sadaqaning, ihsonning, nafaqaning boshqa turlarini ham o'zining ichiga oladi. Sababi nuzuli to'g'risida ba'zi rivoyatlar bor. Sahobalar aytadiki, Madinada ba'zi bir sahobalar yaxshi pishmagan yoki yaxshi yetishmagan xurmolarini masjidga kelib osib qo'yishar edi. Shu shingil bilan, bog'i bilan osib qo'yishardiki, faqirlar yesin deb. Shunda mana shu oyat nozil bo'ldi. Keyin sahobalar masjidga faqirlar yeyishligi uchun yaxshisini olib kela boshladilar. Yaxshi xurmolarni olib kelib qo'yishar edi. Yana ba'zilar aytadiki, Alloh yo'liga masalan zakot bo'lsin, sadaqa bo'lsin yoki boshqa yordam bo'lsin, to'planib turganda ba'zilar o'zi yoqtirmaydiganlarni berishar edi. Shu oyatlar nozil bo'lib man qilindi. Yaxshilardan berishlikka buyurdi, yomonlardan berishlikdan man qildi. Payg'ambarimiz alayhisalom hattoki ba'zi xurmolarning sifatini ham zikr qilgandilar. Aytadilarki, agar shunday zakot, sadaqa to'planganda odamlar molini yomonni beradigan bo'lsa, olmanglar derdilar. Mana bu oyatda eng go'zal shaklda infoq qilishlik va yomonlardan saqlanishlikka irshod bo'lyapti. Anfiqu infoq qilinglar min tayyibati ma kasabtum. Kasb qilgan narsalaringizning toyiblaridan, yaxshilaridan. Toyib albatta halol degani. Masalan, toyibning lug'atdagi ma'nosi aslida eng pok pokiza degani. Eng yaxshi degani. Lekin bu afzaliyat e'tibordan bo'ladi. Kasb qilgan narsangizni, hosil qilgan narsangizni eng yaxshisini bersangiz, albatta uni savobi ko'p. Lekin u zakot masalasiga kirmaydi. Boshqa infoq masalalariga kirmaydi, u afzaliyat masalasi. Lekin oyat faqatgina afzaliyat masalasidan bahs qilmayapti. Shuning uchun toyibatni biz halol degan ma'noda olamiz. Toyibning ikkita ma'nosi bor, biri halol degan ma'nosi, ikkinchisi haloldan ham darajasi baland bo'lgan, eng yaxshi degani. Kasb qilgan narsalaringizni halollardan infoq qilinglar. Kasb qilgan narsa degandan keyin ko'pincha ulamolar tijorat deyishadi. Ko'pchilik mufassirlar. Nimaga? Chunki keyingisida va min makhroj nalakum minal ardi. Va sizlarga yerdan chiqarib bergan narsalarimizning toyiblaridan deyapti Alloh taolo. Yerdan chiqqan narsalar ko'pincha dehqonchilik bo'ladi. Demak, kasb qilgan narsalar tijorat ekan deydi. Ba'zilar esa kengaytirishadi. Masalan, yerdan chiqqan hosillar ham kirib ketaveradi makasabutunga. Bunda yerdan chiqqan narsa nima u? Ma'danlar, konlar, xazinalar ya ko'milib qolib ketgan ba'zi boyliklar hammasi kirib ketaveradi. Albatta, makasabutunga kasb qilgan narsamiz, ishlab topganimiz hammasi kirib ketaveradi. Tijorat bo'lsin, kasbi hunar bo'lsin, boshqa yo'llardan topgan butun narsalarimizni toyiblardan, yaxshilardan infoq qilaylik. Va min makhrajna lakum min al-ardi va yerdan sizlarga chiqarib bergan narsamizga haqiqatan yerdan chiqqan o'simliklar, bog'bonchilik bo'lsin, polischilik, meva-chevalar va paxta bo'lsin yoki konlar, ma'danlar, xazinalar, bular hammasi kirib ketaveradi. Zotan aytayapmiz, shu bor molimiz, mulkimiz, jonimiz hammasi Alloh yo'lida fido bo'lishlik kerak. Hadislarda o'qidilaringiz. Inna Alloha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Albatta Alloh taolo tayyibdir, yaxshidir, go'zaldir va go'zaldan boshqasini, yaxshidan boshqasini qabul qilmaydi. Alloh taolo faqatgina halolni qabul qiladi, haromni qabul qilmaydi. Shuni bilib qo'yishlik kerak. Kimki harom narsani Alloh taolo infoq qiladigan bo'lsa, Allohning la'natiga qoladi. Bunga ixtilof yo'q. Harom narsani Alloh uchun infoq qilgan, sadaqa qilgan odam Allohning la'natiga qoladi. G'azabiga qoladi, fosil bo'ladi. Butun ulamolarning fatvosi shu. Lekin Hanafilar aytadiki, kimki harom narsani Alloh yo'lida infoq qilsa, sadaqa qilsa, ihson qilsa, kofir bo'ladi deydi. Chunki harom narsa bilan ibodat qilyapti deydi. Allohni masxara qilyapti deydi. Hanafilarga ko'ra kimki harom pul bilan masjid qursa, kofir bo'ladi.
Haram pul bilan madrasa qursa kofir bo'ladi. Haram pulga Qur'on olib tarqatsa kofir bo'ladi. Haram pulni talabalarga bersa, yetimlarga bersa kofir bo'ladi. Haram pul bilan hajga borsa kofir bo'ladi. Haram pul bilan umraga borsa kofir bo'ladi. Haram pul bilan topgan nafaqasini ayoliga, farzandiga shariatning buyrug'iga itoat qilgan holatda nafaqa bersa, vojib deb bersa kofir bo'ladi. Lekin men o'zimni xotinimga, bola chaqalarimga shariat buyurganligi uchun emas, o'zim shunday kelib chiqib beryapman desa va savob uchun bermayapman buni desa kofir bo'lmaydi, lekin fosiq bo'ladi. Bola chaqasiga harom yedirgan bo'ladi. Lekin bilasizlar, ayolimiz va farzandlarimizga nafaqa berishligimiz farz, bu ibodatdir. Shu nafaqani berdimi, ibodat masalasiga kiradi, hanafilarga ko'ra kofir bo'ladi. Albatta, muayyan holatda takrir qilmaydi. Masalan, siz bu fatvolarni eshitib, bu gaplarni ilmda ham eshitgandan keyin bizni mahallada falonchi odam harom yo'ldan pul topadi, demakki u kofir. Ko'rib qolsam aytaman, "Ona, sen kofir ekansan, bugun darsga keldi." demang. Bu joiz emas. Ya'ni mutlaq takfir qilinaveradi, mutlaq aytilaveradi. Bu kufrdir. Odamlar ehtiyot bo'lsin, lekin bir odam amal qilmasa, uni birdaniga kofir demang. Bu og'ir masalalar, ya'ni bir insonni muayyan holatda kofir deyishlik og'ir masala. Xususan o'zini men musulmonman deb turgandan keyin. Yaxshi yo'llardan, chiroyli gaplardan tushuntirishlik kerak. Boshqa mazhablarda esa kofir bo'lmaydi, lekin fosiq bo'ladi, qattiq gunohkor bo'ladi. Va harom narsani Alloh yo'lida infoq qilganingizdan keyin Alloh taolo uni saqlab qo'yadi albatta. Va sizni jahannamga tortib ketadi u. Shuning uchun halol yerdan topib, haloldan ishlatishlik kerak. Haromni ishlatmang. Ulamolar nima deydi? Haromdan qutulishlik uchun harom mol topgan bo'lsangiz, harom mol kelib qolgan bo'lsa, uni sadaqa niyatida emas, shu moldan qutulishlik uchun odamlarga tarqatib yuborasiz. Faqirlarga, muhtoj kishilarga tarqatasiz u, savob bo'lsin deb emas, sadaqa bo'lsin deb emas. Shu haromdan qutulay degan niyatda. Hanafilar shunday deydi. Chunki sadaqani niyat qilsa kofir bo'ladi-da. Shuning uchun ulamolar aytadiki, tog'lardek boyligingiz bo'lsa harom bo'lsa, uni keragi yo'q. Bir xurmodek boyligingiz bo'lsa halol bo'lsin. Haloldan toping. Shu barakatli bo'ladi. Chunki ko'pgina harom topib, Alloh yo'lida ishlatib, siz 1000 ta masjid, 1000 ta madrasa qurgan bo'lsangiz, 1000 ta ko'prik qilgan bo'lsangiz, 1000 ta buloq, quduq qazotgan bo'lsangiz, foydasi yo'q. Jahannamga o'tin bo'lasiz. Zohiran qarasa, xuddi yaxshiga o'xshaydi. Ba'zi davlatlarga baribir dengiz ishlatyapti-ku deydi, lekin shu harom pulni qayerdan topyapti? Boshqa minglarcha musulmonlarga haqqini yeb topyapti. Minglarcha musulmonlarga zulm qilib topyapti. Lekin minglarcha musulmonlarning axloqi buzilishligi, dini buzilishligi, odobining buzilishligiga sababchi bo'lgan holatda topyapti. Masalan, artistlar, qo'shiqchilarga o'xshab. Odamlarning axloqini buzib pul topyapti. Bunday pulga nima keragi bor? Boshqalarni buzib masjid qurishlik joiz emas. Boshqalarga zarar berib madrasa qurishlik joiz emas. Hech kimga zarar bermagan holatda qilishingiz kerak. Shuning uchun Alloh taolo min toyibati deyapti. Toyiblardan, yaxshilardan bering. Yaxshidan berishlikka buyurgandan keyin aqlli inson o'zi tushunib olishlik kerak-ku, lekin Alloh taolo bizning noqisligimizni, ojizligimizni biladi. Shuning uchun amrdan keyin nahiy qilyapti. Va la tayammamul khabisa minhu tunfiqun. Bu narsalarning ichidan xabisini qasd qilmanglar. Infoq qilishlik uchun yoki infoq qilgan holatda. Alloh taolaga infoq qilayotganda xabisini qasd qilmanglar. Xabis nima degani? Mana yomon degani, buzuq degani. Ba'zan iflos, ba'zan harom degan ma'noda ham keladi. Agar o'sha harom desiz, makruh desiz, unda shariatga xilof bo'lgan yo'llardan kelgan narsalar. Albatta, musulmon inson Alloh yo'liga araqni infoq qilmaydi yoki cho'chqani go'shini infoq qilmaydi albatta. Lekin harom yo'llardan kelgan pul bilan, masalan, halol bo'lgan nonni sotib oladi yoki boshqa yegulik, ichkilik, kiyadigan narsalarni sotib oladi-da, zohiran halol, joiz ko'ringan narsalar tarqatadi. Lekin buni puli harom bo'lganligi uchun joiz emas. Alloh taolo man qilyapti bunday harom va makruh bo'lgan mol va davlatlaringizni infoq qilgan holatda qasd qilmanglar. Qarang, Alloh taolo vala tunfiqu demayapti, infoq qilmanglar demayapti, vala tayammamu qasd qilmanglar deyapti. Tayammum mana qasd degani, qarang. Tayammum qasd. Tahorat boblarida o'qidik-ku, tayammum degan lug'atda qasd degani. Shariatdagi ma'nosi esa shariat ko'rsatgan yerlarni mashq qilishlik uchun mashq qilishlikni qasd qilgan holatda qo'llarini turpoqqa urmoq.
Mana tayammumning qasd degan ma'nosiga dalil mana shu oyatdir. Vala tayammamu degani, vala taqsidu degani. Qasd qilmanglar deyapti. Qani niyatdan boshlayapti Alloh taolo. Infoq amal. Yaxshilikka buyurganda amalga buyuryapti. Yomonlikdan man qilganda niyatdan qaytaryapti. Qarin. Yomon narsani Alloh yo'liga infoq qiladigan holatda qasd qilmanglar. Tunfiquna va hol qilsiz. Qani Alloh yo'liga infoq qilgan holatda yomon narsani, haromni, makruhni qasd qilmanglar. Haromdir bu. Allohni masxara qilgan bo'lasiz. Shariatni masxara qilgan bo'lasiz. Hech qachon foyda bo'lmaydi. Shariatga xilof yo'llardan dinga xizmat qila olmaysiz. Ba'zilarni ko'ryapsiz, harom pullar topib, o'zicha Allohning yo'liga ishlatmoqchi. Shariatga xilof yo'llardan pul topib, o'zlaricha dinga xizmat qilmoqchi. Dindorlik qilmoqchi. Bular joiz emas, bular durust emas. Allohning yo'liga ishlatadigan bo'lsangiz, eng pokizasini, eng yaxshisini ishlating. Xabisning ikkinchi ma'nosi yomon degani. Harom emas, makruh emas, lekin yomon. Ya'ni molning yomoni. Aytaylikki, xurmo desak, buzilgan xurmo. Yoki pishmagan xurmo. Pishmasdan aynib qolgan xurmo. Shu mevalaringizni ayniganlari, buzilganlari. Ularni qasd qilmanglar deyapti Alloh taolo. Allohning yo'liga bermoqchi bo'lsangiz, buzilgan narsalarni bermang. Yaxshilarni bering. Buzuq narsani beryapsiz. Katta gunoh bo'lmaydi, lekin kichkina gunoh bo'ladi albatta, sag'ida bo'ladi. Nimaga Allohning yo'liga buni buzuq narsalarni beryapsiz? Bu sizni Allohga bo'lgan hurmatsizligingizni ko'rsatadi. Dinga bo'lgan beparvoligingizni ko'rsatadi. Siz agar Allohdan qo'rqsangiz, dinni qadr qiymatini bilsangiz, bu eng qiymatli bo'lgan narsa din uchun yaxshi narsalarni berasiz. O'rtachasini bering, ya yaxshisini bera olmasangiz, nimaga yomonini beryapsiz, buzug'ini beryapsiz? Qiymatli dinga buzilgan narsalarni berasizmi? Ishingizga yaramaydigan narsalarni berasizmi? Joiz emas bu. Tunfiqunani hol qilsizdan bo'ladi, mana infoq qiladigan holatlarda deb. Yoki yomonni qasd qilmanglar, undan infoq qilsalaringiz desizdan bo'ladi. Yoki infoq qilishlik uchun yomonni qasd qilmanglar. Valastum bi axizihi. Va holanki o'zlaringiz uni oluvchi emassizlar. Qarin oyat zohiran xabis deganda yomonni qasd qilyapti. Haromni emas. Nimaga? Chunki mu'min kishi haromni qasd qilishligi mumkin emas. Shuning uchun Alloh taolo uni zikr qilmayapti. Ehtimoli bor, dalolati bor. Lekin Alloh taolo xabis deganda haromni qasd qilmayapti. Iroda qilmayapti. Bo'lmasa xabis Qur'on hadisda harom degan ma'noda keladi. Lekin Alloh taolo mu'minlarga shuni munosib ko'rmaganligi uchun haromning masalasini aytmayapti. O'zlaringiz olmaysizlar kuni deyapti, qarang. O'sha yomon narsa. Buzilgan molni o'zingiz olmaysiz-ku. Ya'ni sizga bersa olmaysiz-ku. Og'iz kelmaydi-ku. Illa antugmidu fihi. Lekin ko'z yumib, kerak emas-u, mayli olaveray deb olasiz. Yoki pastga urib olasiz. Sizga bir odam shu buzuq molni bersa, sog' molning puliga olmaysiz. 100 dollarlik narsani 80 dollarga olasiz, 70 dollarga olasiz, 50 dollarga olasiz. Shuni aytayapti Alloh taolo. Lekin uni pastga urib olishlaringiz mumkin. Bunday narsani infoq qilmanglar. Bunday narsani qasd qilmanglar. Demak, o'zlaringiz olmaysizlar degani, sizga shunday hadya qilib berganda ham og'iz kelmaydi, olsangiz ham yomon ko'rgan holatda olasiz. Yoki masalan siz bozordan sotib oladigan bo'lsangiz, buni olmaysiz. Olsangiz ham pastga urib olasiz, narxini tushirib olasiz. Mana shunday narsalarni Allohga, Alloh yo'liga yaxshi deb bermanglar. Alloh yo'liga bularni qasd qilmanglar. Va Alloh taolaning boyligini bilib qo'yinglar. Alloh taolo boy ko'rsatadi. Sadaqalaringizga, infoqlaringizga hojati yo'q-ku. Nima sizlar muhtoj deb o'ylayapsizlarmi? Butun koinot, butun mavjudot Allohniki-ku. Allohdan qo'rqmaysizlarmi? Butun mulkingizni Alloh berdi sizga. Shu mulkingizning bir qisminigina Alloh yo'liga ishlatgin desa, shuni ham endi buzilganini berasizmi? Va Alloh taolo hamiddir, maqtaluvchidir. Siz harom narsalarni yoki shariatga xilof bo'lgan narsalar, yoki buzuq narsalarni Allohga taqdim qilishingiz bilan Allohni haqorat qilgan bo'lasiz, Allohni maqtagan bo'lmaysiz. Alloh taolo hamid bo'lishligi uchun, maqtaluvchi bo'lishligi uchun shariatga muvofiq muomala qilishingiz kerak. Siz harom narsani Allohga taqdim qilsangiz, Allohni haqorat qilyapsiz, so'kyapsiz. Bunda Alloh taolo hamid bo'lmay qoladi sizning aqidangizga ko'ra. Shuning uchun Alloh taolo hamid, ya'ni mahmudligini eslatyapti. Men maqtaluvchiman deyapti. Meni maqtaylar deyapti, meni haqorat qilmanglar. Meni pastga urmanglar. Meni so'kmanglar deyapti. Masalan, bir o'zingiz tanishingiz, do'stingiz bo'lgan odam, imkoniyati ham yaxshi,
Kabir açıdan ölgen yok, kembel emmez. Sizi hem imkanınızı ortaça. Sizi hem bilgen halette, mesela aynigen, büzülgen, çirigen, meyvelerde hediye kısa. Hafe bu mu sizinle? Siz için hakarat bu neydi mi bu? Hakarat bu neydi ki? Şunun için Allah Teala mankali yaptı. Allah Teala hakarat kimiyler? Allah'ın hakarat kıyken kafir bu neydi elbette. 268. ayet. Eşşeytanu ya'idukumul fekra ve ya'murukum bil fahşâ. Wallahu ya'idukum mağfiraten minhu ve fadla. Wallahu vâsi'un alim. Şeytan sizlerine fakirlikini va'da kıladı. Ve sizlerini fuhşlerine, hayasızlıklarına büyüredi. Ve Allah ise sizlerine uzunin tarafıda müge mağfiretini ve fazlını va'da kıladı. Ve Allah kendir, bilüçüdür. Suyutiyet yaptılar. Eşşeytanu ya'idukumul fakra yuhavvifukum bihi intesaddaktum. Eğer sadaka verseleriz, şeytan sizlerini fakirlikten korkutadı. Kembağıl olup kolasan deyip. Fetemezsekû. Yani vermeyler, mahkem bir şeyler dedi şeytan. Ve ya'murukum bil fahşâi el buhli ve man'i zekâti. Ve şeytan sizlerini hayasızlıklarına büyürer. Yani bakillikke ve zekatını vermezlikke. Karin, hayasızlıktır bakillik. Şermendeliktir. Ve zekatını vermezlikken şermendelik ve hayasızlıktır. Vallahu ya'idukum alal infaqi mağfireten minhu li zunubikum. Ve Allah Teala infaq qilganlaringiz uchun gunohlaringizga o'zini tarafidan bo'lgan mag'firatni va'da qiladi. Va fazlan rizqan xalfan minhu va fazlni va'da qiladi. Ya'ni siz infaq qilganingizdan keyin uning o'rniga keladigan rizqni va'da qiladi. Ko'paytirib beradi Alloh taolo. Vallohu vasi'un fazluhu va Alloh taolo fazli kengdir, alimun bil munfiqi va infaq qiluvchini biluvchidir. Kim infaq qiladi, kim Alloh yo'lida beradi, kim bermaydi, uni biluvchidir. Alloh taolo qalb masalasini zikr qiladi bundan oldingi oyatda. Wala tayammamul khabisa. Xabisni qasd qilmanglar deganidir. Yana qalb masalasiga o'tyapti. Shayton sizlarga faqirlikni va'da qiladi. Shayton ochiqcha segilib gapirmaydi-ku sizga. Alloh yo'lida ishlatmagin bularni demaydi. Infoq qilmagin, sadaqa bermagin demaydi. Bilsa bilib qolasiz-ku, sen kimsan deysiz? Shaytonmi? Sen aytganni qilmayman, sen dushmansan deysiz. Allah diyor da bir hemen topgen tutkenimi deyiziz. Şeytanı ve kıladı kalbizge kiladı. Kalbizge vesvese kıladı. Kalbizge teşeydi. Peygamberimiz aleyhisselam etediler. Şeytanın insanı kalbizge teşeydiğen gepleri var. Ve tarihtenin hem insanın kalbizge teşeydiğen gepleri var. Şeytanı ki vesvese deyip etedi. Tarihtenin ki ise ilham deyip etedi. Şeytan sizi şimdi fakirlikten korkutadı da ve küfürge çakırad. Farişte ise sizi daim tevhidge çakırad, itaatge çakırad. Kimi ki kalbide şunu yaman nasalar tapsa, daru a'udhu billahi minne şeytan racim desin, Allah kesir desin. Eğer kalbide yaxshi nasalar tapsa, elhamdülillah desin. Şeytan sizi bana şu kan tamirleri içinde yuradı. İçinizde bir mülah hareket kıl yuradı. Kalbiz yetkilir ki, vısırlıydı ki, vasvasa kıladı. Fakirlikini vada kılandı yaptı. Mufassiller bunu yuhavvifu deb tarjima qilishadi, qo'rqitadi deb. Ya'ni va'da qilishligi qandek? Qo'rqitam desiz, faqat qo'rqitishlik holati bo'ladi. Va'da desiz, qo'rqitishni ham o'zining ichiga oladi, boshqasini ham. Shayton ba'zan kelib, Alloh yo'lida infoq qiladigan, dinga xizmat qilmoqchi bo'lgan kishilarni kambag'allikdan qo'rqitadi. Sen agar shu molingni Alloh yo'lida beradigan bo'lsang, kambag'al bo'lib qolasan, o'zing muhtoj bo'lib qolasan, o'zingga kerak az o'zi kambag'al sanku deydi. Qayer qo'rqityapsiz? Kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqityapti. Ki ba'zan esa aldaydi. Faqirlikni va'da qiladi, qarang. Aytadiki, to'g'ri faqir bo'lmaysan deydi. Ammo bo'lib qolishing mumkin deydi. Unda sizni ogohlantiryapti. Bunday ketadigan bo'lsang, faqir bo'lib qolasan, muhtoj bo'lib qolasan deydi. Har xil yo'llar bilan sizni infoqdan man qiladi. Va fakirliğini va'da qilyapti ki, infoq qilmaganing yaxshi deydi. Allohning yo'lida bermaganing yaxshi deydi. Uni ochiqchasi gapmaydi sizga. Masalan, siz bir holatni ko'rdingiz, bir masjid madrasani ko'rdingiz. O'sha yerdagi odamlar sizdan yordam so'radi. Qasd qildingizki, men 1000 dollar yordam beraman shu masjidga yoki madrasaga deb.
qasd qilganingiz farishta tarafidan ilhomdir. Alloh taolo sizga rahmat qildiki, marhamat qildi, yaxshi yo'lni ko'rsatdi va ming dollar berishlikka qodirsiz. Shunda darrov shayton keladi-da sizni kambag'allikdan qo'rqitadi. Puling kamayib qoladi deydi. Tijoratlaringizga zarar qiladi, ishlaringizga zarar qiladi deydi. Bu bir. Yana bittasi nima? To'g'ri savob deydi. Qiyin deydi, ammo hozir vaqt emas deydi. Shuni sen tijoratga qo'ygin, ko'paysin. Keyin ko'paytirib berasan deydi. Qarang. Oshchasiga aytmaydi sizga. Masjidga ishlatmagin, madrasaga ishlatmagin, Alloh yo'liga ishlatmagin demaydi. Mana xuddi sizni g'amingizni yeb turgandek kelib, sizni bu yo'ldan qaytaradi. Shuning uchun Alloh taolo ya'idu deyapti. Qarang, va'da qiladi deyapti. O'zi va'da bilasizlar yaxshilikka ishlanadi. Lekin yomonlikka ishlatyapti shayton buni. Aldayapti sizni. Aldayapti turganligidan ogohlantiryapti Alloh taolo ya'idukum deb. Aldanib qolmang. Aldayapti sizni. Qo'rqityapti. Allohning yo'lida infoq qiling. Lekin Allohning yo'lida sizni infoqdan man qiladi-yu va ya'murukum bil fahsha. Fuhshlarga, hayosizliklarga buyuradi. Buni Suyuti baxillikka buyuradi va zakotni man qilishlikka buyuradi deb tafsir qildi. Ba'zida shunday deydi. Bundan ma'lum bo'ladiki, baxillik hayosizlikdir, sharmandachilikdir. Buni hamma biladi. Ya'ni ko'pchilik odam o'tiribdi, taom kutib o'tiribdi yoki och, taom kelishlik kerak. Ichlardan bittasi turib, tashqaridan bir taom olib keladi-da, o'zi yo teskari qarab yoki odamlarga qaragan holatda bermasdan yeyapti. Odamlar so'rasa, ishora qilsa ham bermayapti. Baxillik qilyapti. Mana shu odamning hayosizligi, yuzsizligi, pastkashligini hamma biladi. Shariatdan buni hayosizlik deyapti. Va gunohdir baxillik. Insonga yarashmaydi, mu'minga yarashmaydi. Endi zakot bermaslik u ham hayosizlikdir. Chunki katta gunoh, zakot bermaslik katta gunoh. Katta ma'siyatdir. Hayosizlikdir. Avvalo Alloh taologa hayosizlik qilyapti. Besharmlik qilyapti. Bir tafsiri bu, ikkinchisi va ya'murukum bil fahsha degani sizlarni fohishlarga buyuradi, yomon yo'llarga molingizni ishlatishlikka targ'ib beradi. Buyuradi. Haligi masjidga 1000 dollar ishlataman deganingizda, shuni tijoratga ishlatgan ko'paysa berasan degan shayton, boshqa bir yerga borsangiz, masalan uylanmoqchi bo'ldingiz o'sha vaqtda Islomga muvofiq to'y qilsangiz 2000 dollar ketadi. Shariatga xilof qilgan bo'lgan to'y qilsangiz 10000 dollar ketadi. Qani 8000 dollar farqi bormi? O'ylanasiz, nima qilsam ekan? 8000 dollar isrofku, joiz emas-ku deysiz. Uni Alloh yo'liga ishlatganim yaxshi emasmi deysiz? Bu Alloh tomonidan sizga bir ne'mat bo'ldi, Alloh taolo ilhom qildi sizga. Bu fikr keladi avval. Keyin shayton keladi-da, agar sen odamlar qatori to'y qilmasang, odamlar nima deydi? Dinga dog' tushirasan deydi, qarang. Sen musulmonlarga dog' tushirasan deydi. Hamma seni namoz o'qiydi, dindor deb biladi. Hamma aytadiki, falonchini qara. Hamma to'yiga keldi, osh yedi, o'zini to'yda osh qilmadi. Va butun qarindoshlar to'yga borganda unga hadiya berishgan edi, biz borsak hadiya bermadi. Baxillik qildi, kambag'al ekan deydi. Boylar masxara qiladi seni. Undan ko'ra bu dabdabali to'y qilginki, musulmonlarni obro'sini ko'rib qo'ysin insonlar deydi. Bu shon shavkatini ko'rib qo'yishsin deydi. Shundan qarabsizki, 8000 dollar ustiga yana 5000 dollarni qo'shib, 15000 dollarga olib boradi. Bu to'y qiladigan bo'lsa. Yuqorida masjidga, madrasaga 1000 dollar beraman deganda shayton nima deydi? Uni tijoratga ishlatgin, ko'paysin deydi. Mana shariatga xilof bo'lgan yerlarga kelganda aytayaptiki, xilovurgin deydi. Va ya'murukum bil fahsha fohishlarga buyuradi. Shunga o'xshab endi gunohkorlarga kelsak, gunohkor insonlar Alloh yo'liga infoq qilgin siz bergisi kelmaydi. Ammo zinokarlar fohishalarga juda katta pullarni ishlatadi. Topgan pulini fohishaga ishlatadi, zinoga ishlatadi. Aroqxo'rlar aroqqa juda ko'p pul ishlatishadi. Sigaret chekib turganlar juda katta pul ishlatishadi. Lekin Alloh yo'liga ozgina so'rasangiz bermaydi. Butun gunohlarni shunga qiyos qiling. Gunoh yo'llariga, shariatga xilof bo'lgan yo'llarga beraveradi ular. Nimaga? Chunki shayton amr qilyapti ularga. Alloh yo'liga siz bermaydi. Ko'p bunaqangi insonlar. Musulmonlar ko'pchiligi shunday. Mingta bahonani qiladi. Shunda siz unga achining. Bilingki, u shaytonning quli, Allohning quli emas. Shuncha buyruqlar, shuncha targ'iblar, shuncha misollardan keyin
yana infoq qilmasa, yomon yo'llarga ishlatsa, bu shaytonning qulidir. Mana shaytonning va'dasiga ishonyapti, shaytonning buyrug'iga itoat qilyapti. Bu abdu shayton, shaytonning quli bu. Shaytonning bandasi. Vallohu ya'idukum mag'firatan minhu va fadla. Va Alloh taolo esa sizlarni gunohlaringizni kechirishligini va'da qilyapti. O'z tarafidan bo'lgan mag'firatni va'da qilyapti. Gunohlaringizni kechiraman deyapti. Infoq qilinglar, dinga xizmat qilinglar. Bütün mol va davlatlaringizni Alloh yo'lida ishlatinglar, Alloh taolo bütün gunohlaringizni kechiradi. Bütün gunohlaringizni kechirsa, dunyodagi va oxiratdagi eng katta ne'matdir. Bütün ne'matlar shuning orqasidan kelaveradi. Alloh taolo kechirdimi, marhamatiga oladi. Rahmat barakatini yog'diradi. Va fazlni va'da qiladi Alloh taolo. Fazl ziyodalik degani, ko'paytirib berishlik. Qarang, Alloh yo'liga bersangiz, Alloh qabul qiladi, gunohlaringizni kechiradi, rozi bo'ladi va ko'paytirib beradi. Kamida 10 ta, bo'lmasa 100 ta, 700 ming ta, 7 million ta va undan ko'paytirib beraveradi Alloh taolo. Lekin shaytonga ergashsiz, ham gunohkor bo'lasiz, ham shirk bo'ladi, ham Alloh ta'natiga qolasiz, ham molingiz yo'qolib ketaveradi. Molingizda baraka bo'lmaydi. Tijoratingizda baraka bo'lmaydi. Bu haqiqat Qur'onda ochiqcha bayon qilingandan keyin hammamiz Qur'onga iymon keltirganmiz, haq deymiz. Kimiki shak qilsa kofir bo'ladi, rad qilsa kofir bo'ladi. A bunga ishonganimizdan keyin qanday qilib yana Allohning yo'liga xizmat qilmaymiz? Qanday qilib dinga xizmat qilmaymiz? Nima uchun? Shundan keyin ham bir inson yana dinga xizmat qilmasa, yana yomon yo'llarga yurgan bo'lsa, yoki ba'zi musulmonlar bor, yomon yo'lga yurmaydi-yu, lekin yaxshi yo'lga ham ishlatmaydi. Bular hammasi ahmoq insonlardir. Bular johil insonlardir. Eng ahmoq insonlar. Vallohu vasi'un alim. Alloh taolo fazli kengdir. Alim har bir narsani biluvchidir. Allohning diniga xizmat qilishlik masalasida tafsir qilsiz, Allohning fazli keng, Alloh taoloning butun sifatlari keng, siz dinga xizmat qilavering, Alloh taolo ko'paytirib beradi. Va Alloh taolo bilyapsiz, qanday xizmat qilyapsiz, nima niyatda xizmat qilyapsiz, qanday holatda xizmat qilyapsiz, biladi Alloh taolo. Va teskarisini ham biladi Alloh taolo. Qimayib turganlarni ham biladi. Niyati buzuqlarni ham biladi va bahona qilyap turganlarni ham juda yaxshi biladi. Endi keng ta'sir qiladigan bo'lsangiz, Alloh taolo butun masalalarda butun sifatlari kengdir va butun masalalarni juda yaxshi biluvchidir. 269-oyat. Yu'til hikmata man yasha'u va man yu'til hikmata faqad utiya khayran kaseera. وَمَا يَذَّكَّرُوا إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ Hikmetini o'zi xohlaydigan kishilarga keltiradi. Ve kimde kim unga hikmet keltirilgan bo'lsa, haqiqatdan ham unga juda ko'p yaxshiliklar keltirilibdi. Aql egalaridan boshqa hech kim eslatma olmaydi. Suyuti aytibdilar, وَيُؤْتِي الْحِكْمَةَ أَيْ عِلْمًا نَافِعًا الْمُؤَدِّيَ إِلَى الْعَمَلِ Hikmetini keltiradi. Hikmet yani amalga olib boradigan manfaatli ilm. Ilmi nafi'a. Amal qilishlikka olib boradigan manfaatli ilmni Alloh taolo man yasha o'zi xohlagan kishilarga beradi, keltiradi. Va man yu'tal hikmata faqat utiya khayran kaseera va kimga hikmat berilgan bo'lsa, haqiqatan ham unga ko'pgina yaxshilik keltirilibdi. Li masirihi ila sa'adati al-abadiyya. Nima gapsiz, bu odam abadiy saodatga qaytganligi uchun. Uning qaytishligi boradigan yeri abadiy saodat, jannat bo'lganligi uchun. Va ma yazzakkaru va hech kim nasihat olmaydi, eslatma olmaydi. Fihi idg'omutta fil asli fi zali. Bu yerda yazzakkaru deganda za qanday qilib shaddali bo'lyapti? Aslida ta bo'lgan harf zalga idg'om bo'lib ketyapti. Aslida yatazakkaru bo'lgan. Ta zaga idg'om bo'lib yazzakkaru bo'lyapti. Yatta'iz ya'ni vaz olmaydi. Illa ulul albab, lekin aqllar egalari nasihat oladi xolos. Ashabul uqul mana, aql ashablari. Alloh taolo qani infoq qilgan kishilarga hikmatni va'da qilyapti. Yu'til hikmata man yasha. Hikmatni Alloh taolo o'zi kimga xohlasa shunga beradi. Hikmat nima degani? Hikmatni tafsirda juda ko'p gaplar aytilgan. Ba'zilar Qur'on deydi. Ba'zilar ilm deydi. Ba'zilar fiqh deydi. Ba'zilar fahm deydi. Ba'zilar taqvo deydi, ba'zilar Allohdan qo'rqmoq deydi. Hammasi to'g'ri. Endi hammasini jamlaydigan narsa ilmdir.
ilimsiz hammasini o'zini ichiga oladi. Taqvo ham ilm, fiqh ham ilm, fahm ham ilm, Qur'on ham ilm, hikmatni bag'ra sunnat deydi, sunnat ham ilm. İlimsiz hammasini o'zini ichiga oladi. Alloh taolo ilmni o'zi xohlagan kishilarga beradi. Buni nima uchun aytyapti? Yuqorida masalalar nihoyatda mukammal holatda bayon qilindi-ku. Bu oyatlarni eshitgandan keyin har qanday inson o'zgarishlik kerak. Sahobadek bo'lib qolishlik kerak. Lekin ko'rasizki, odamlar ko'pchiligi o'zgarmaydi. Va o'zgarsa ham juda oz o'zgaradi. Alloh aytayaptiki, Alloh taolo mana shu oyatlarni eshitib, tushunib, amal qilishlik ne'mati bo'lgan hikmatni xohlagan kishilarga beradi. Har kimga bermaydi. Shunday mukammal kuchli dalillarni ko'rib turib ham ta'sirlanmaydigan odamlar ko'p. Amal qilmaydiganlar ko'p. Tushundingizmi? Bu oyat shuning uchun kelyapti. Ya'ni bu oyatlarni zoya qiladigan insonlar ko'p topiladi. Bu oyatlarni zoya qiladiganlar ko'p. Alloh taolo shuni bilganligi uchun aytayaptiki, Alloh taolo hikmatni o'zi xohlaydigan kishilarga beradi. Qarang, yasha'u muzori bo'lib kelyapti. Xohlaydigan kishilarga. Kelajakda davom etaveradi bu narsa. Oldindan xohlagan yoki o'tgan voqea emas bu. O'tgan zamondagina bo'lgan narsa emas. Kelajakka tegishli. Kelajakda qiyomatgacha Alloh taolo kimga xohlasa, shunga hikmatni beradi. Mana shu insonlar Qur'onni tushunadigan bo'ladi. Mana shu insonlar Alloh va Rasulining murodini tushunadi. Amal qiladi va dunyo oxiratda saodatli bo'ladi. Va man yu'tal hikmata va kimda kim unga hikmat keltirilsa, faqat uti xayron kasira. Haqiqatan ham juda ko'p yaxshilik unga keltirilibdi, deyapti Alloh taolo. Ya'ni hikmatni har kimga bermayman, deyapti. Ammo kimga berilsa, deyapti. Qarang, kimga hikmatni bersam, demayapti. Kimga berilsa, deyapti. Shu odamga juda ko'p yaxshilik berilibdi, deyapti. Endi xayron kasirondi xohlamaysizmi? Kim xohlamaydi? Albatta, har birimiz xayron kasirondi xohlaymiz. Juda ko'p yaxshiliklar kelishligini xohlaymiz. Juda ko'p yaxshiliklar nima ekan? Hikmat ekan. Juda ko'p yaxshiliklarning egasi bo'lishligimiz uchun hikmat egasi bo'lishligimiz kerak. Hikmatni kim beradi? Alloh beradi. Qarang, shayxlar, ustozlar, pirlar, qabrlar, ruhlar, payg'ambarlar bermaydi. Hikmatni faqatgina Alloh beradi. Allohdan so'rashlik kerak. Allohga yalinish kerak. Qur'on hadisga iymon keltirish kerak, tasdiq qilish kerak, amal qilishlik kerak. Nima degan bo'lsa, so'zsiz itoat qilishlik kerak. Shunda xayron kasiron keladi, ko'pgina yaxshilik keladi. Alloh taolo ko'p deyaptimi? Hammasi. Ya'ni ilmiy yaxshiliklar hammasi keladi. Iqtisodiy yaxshiliklar hammasi keladi. Siyosiy yaxshiliklar hammasi keladi. Ya'ni butun yaxshiliklar, insonning hayotidagi butun yaxshiliklar keladi. Agar siz aytsangizki, mana ba'zi olimlarimiz bor. Olim. Lekin to'g'ri olim bo'pti ekan u, hayotiga qaraymizki, juda xor bo'lib yashayapti-ku. Unda hayron kasiro yo'q-ku. Demakki, hikmat yo'q insonda. Siz uni olim deb o'ylaysiz-u, u haqiqiy olim emas demakki. Noqis. Ba'zilarda falon olimni bilamiz, ilmi yaxshi, dunyosi ham yaxshi, lekin siyosiy e'tibordan xoin yoki siyosiy o'yinchoq, hukumatlarda o'yinchoq, qo'g'irchoq. Bunga nima deysiz? Bunga ham hikmat berilmapti ekan. Qani nasibasini noqis olyapti ular. Agar siz Qur'on hadisga 100%-100 itoat qilsangiz, mukammal itoat qilsangiz, Alloh taolo sizga ne'matini mukammal beradi. Ilmiy sohada ham mukammal bo'lasiz, iqtisodiy sohada ham mukammal bo'lasiz, siyosiy sohada ham. Butun sohalarda. Lekin sizni Qur'on hadisga bo'lgan muomalangiz noqis bo'lsa, Alloh taolo ham sizga ne'matni noqis beradi, kam beradi. Ya'ni o'ziga yarasha beradi. O'ziga nisbatan ko'p beradi, lekin bu yerda va'da qilinganga qaraganda oz beradi. Chunki siz shunga loyiq bo'lyapsiz. Tarixda o'tgan mana sahobalarning hayotini ko'ring, payg'ambarlarning hayotini ko'ring, hamma sohada mukammal edi. Xayron kasir ularga berilgan edi. Va Imom Buxoriy, Imom Termiziy va to'rt imomlar Abu Hanifa, Imom Molik, Imom Shofiy Ahmad bin Hanbal. Qarang, xayron kasir berilgan ularga. Ilmiy tarafi ham mukammal, dunyoviy tarafi ham mukammal, siyosiy tarafi ham mukammal. Va ma yazzakkaru. Qarang, juda og'ir narsa bu. Shunchalik mukammallikdan keyin Alloh aytadiki, va ma yazzakkaru, hech kim nasihat olmaydi, deyapti. Biz bunchalik kuchli dalillarda aytayapmiz. Har qanaqasiga mukammal qilib bayon qildik. Shunda ham hech kim nasihat olmaydi. Va ma yazzakkaru. Hech kim eslamaydi bu narsalarni. Amal qilmaydi.
Bular da olmaydi. İlla lekin faqatgina u ulul albab aqllar egalarigina. Aqlli insonlargina eslatma olishadi, nasihat olishadi xolos deyapti Alloh taolo. Qarang, aqlli inson. Aql bilan iymon qanchalik muhim bir narsa. Mana shu yergacha kelgan oyatlarda ko'ryapsiz, Alloh taolo doim iymon bilan aqlga targ'ib beryapti. Lekin chalamullalarning ko'pchiligi o'ylaydiki, islom aqlga hojati yo'q, aql kerak emas deydi. Shuning uchun chalamullalar beaql bo'lib olishgan. Aqlsiz bo'ladilar. Aqlni yomon ko'rishadi. Lekin islom esa sizdan ham iymonni talab qiladi, ham aqlni talab qiladi. Mana ulul albab deyapti. Bunchalik mukammal dalillarni faqatgina aqlli insonlar tushunadi deyapti. Aqlli insonlar nasihat oladi va vaz hosil qiladi deyapti. Aqli yo'q insonlar hech qanday farqi yo'q ularga. İmon va aqlni quvvatli qilishlik kerak. İmon va aql. Ikkalasi nima bilan quvvatli bo'ladi? Ilm bilan. İlim bo'lsa iymon ham quvvatli bo'laveradi, aql ham quvvatli bo'laveradi. Albatta amalli bo'lgan ilm. Alloh subhanahu va taolo butun ummatga xayron kasironni muyassar qilsin. Subhanahu va taolo butun ummatga xayron kasironni muyassar qilsin. Subhanahu va taolo butun ummatga xayron kasironni muyassar qilsin.